Abdulaziz degan birodarimiz, assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz, otamiz juda ko'p ichadilar va onamizni haqoratlab, mayit mayib qilib urushgacha boradilar. Shunday vaziyatlarda qanday yo'l tutsak bo'ladi? Yoki choyga uyqu dori qo'shib bersak bo'ladimi? Debdilar, bu endi musibat. Uni otaga Alloh taolo insob bersin. Farzand bunaqa vaziyatda juda qiyin holatga tushadi. Otasini jerka olmaydi, ura olmaydi, mutlaqo harom ish, joiz emas. Onasini bekitib qo'yish kerak. Ba'zi ona haqida kelgan salaflardan ba'zi holatlar bor. Hasan Basriy rahimahullohni jamoada ulamolar ichida o'tirganlarida bir odam onasi haqida shunaqa savol so'rab keladi. Onamiz shunaqa bizga qattiq zulm qiladi, ozor beradi. Nima qilsak bo'ladi deganda hech kim javob bera olmaydi. Deganda Hasan Basriy aytadilarki, bog'lab qo'yinglar onangizni deydilar. Shunaqa vaziyatda bog'lab qo'yinglar, o'ziga kelgandan keyin yechib qo'yasizlar. Chunki sizlarni ursa, qo'l qaytarishlar harom. Indamay tursanglar sizlarga zulm qilyapti, bog'lab qo'ysanglar, ozgina o'ziga kelganda o'rniga keladi. Otaga ham shuni, masalan, unga azor yetmaydigan darajada imkon bo'lsa qo'lini ushlash kerak, onani urushiga qo'yib bermaslik kerak, onanglarni bekitib qo'yinglar va u otanglarga nasihat qiladigan odam topib, o'sha nasihat qilish kerak, keyin duo qilish kerak. Farzand iloji boricha namoz o'qib, ibodatda halol Allohdan so'rab boraversa, Alloh taolo uni qalbiga ilhom beradi. Ota ham o'shandan keyin xijolat qilishni boshlab qoladi. O'shaning uchun shunaqa vaziyatlarda keskin muomala qilmaslik kerak. Bizan duo qilib turamiz, Alloh taolo o'zi isloq qilsin. Hina ma raddattu ya rabbal 'ibadi wa antashat ruhi.